Lekin o'sha xonadonlarda borib sistemasini o'rnab berganmiz, keyin qanaqa ko'mir yonishini ham aytib berganmiz. O'shandan keyin rasxoti ozaygan. Ashetdan o't chiqib aka, 1 metr pastga tushadi. 1 metr tepaga chiqadi. 1 metr pastga tushib, xullas 4 metr ilon ozi bo'lib chiqib ketadi. Ha, mana kattalar mana bunday keladi. Qancha bu? Bir gips blokdan bo'lsa ham bunday qilib yopiq joy qilib qo'ying. Katyolda asosiy vazifasi xonadonni isitish bas. 15 millionlik qana katyol bo'lsa-da, mana mana shu 15 millionlik katyol. Bitta ko'mir zapravkasi bilan 1.5 sutkagacha yonadi. 1.5 sutka. Bitta ustalar radiatorda 400 ming so'mga o'rnatsa, qaysidir usta 200 mingga o'rnatyapti-da, temmarama orzoniga. Sistemani chayib qo'yapti aka. Oroziga qo'yib ko'rsangiz, 30 kilovatli katyolimiz 216 kilo chiqadi. Katyollarimizga, o'zimiz ishlab chiqargan katyollarga 100% garantiya beramiz. Eng kami 12 soatdan 18 soatgacha yonadi bitta ko'mir zapravkasida. Agar tovuq tuqqis kelsa, joy qidirishni boshlaydi. Shoshib, aynan tuqum yetib kelgandan keyin joy qidiradi. Shuning uchun kattalarimiz bekorga aytishmagan, qishdi g'amini yozda ye deb. Ko'pchiligimizni takrorlanadigan holatlar bu qish kelganda shu sovuq tushishi bilan katyol, o'tin va boshqa narsalarni qidirib qolamiz. Sizlarga mana yoz oyi kirib kelyapti va bundan buyog'iga santexniklar hozir bo'sh, bemalol qilsangiz bo'ladi. Katyollar bor. Shunday tortqizdirib ham pul ham borda. Bemalol shu tortqizib qo'yadigan bo'lsangiz, qishga qo'rqmasdan deb qilib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum Sardor Oskan hurmatli tomoshabinlar. Biz bugun Farg'ona viloyati Qo'shtepaga keldik. Yo'lni bo'yida shovqinga ozgina e'tibor qaratmaymiz. Sizlarga o'zlari yasashgan mana shu Zavodskoy bilan birga-bir qilib qalinlislarda yasashgan va undan tashqari Zavodskoylarni sizlarga taklif etmoqchimiz. Bular Rossiyaning Novosibirskidan zavoddan keladi. Xohlaganlarga bunday variant, xohlaganlarga mana bunday variantidan. Bularga ham ishonchli 2018-yildan beri 7000 ta katyol o'rnatgan ushbu Mirzohidjonni sotuv bo'limidamiz. Va bu yerda hozir sizlarga katyollarni qanaqasi kerak, rasxodlari, dostavkalari, eng qizig'ini kelinglar boshida aytib o'tib ketaman. Bu yog'i Qirg'iziston, bu yog'i Tojikiston, O'zbekiston 12 ta viloyatiga olib borib dostavka qilib berishlari bor. Mana bularga bo'lsa ichi qo'shilib qolishi mumkin. Hozir bular haqida to'liq ma'lumotni Mirzohidjonni o'zidan olsak qanday bo'ladi? Demak, videoni oxirigacha ko'ringlar va albatta like bosib qo'yinglar. Ko'pchilik ko'rsin va ko'pchilikka kerak bo'lgan mana qish oylarida ko'pchilikdagi qiyinchilik bo'ldi. Ana shu narsani oldin olgan bo'lamiz va ko'pchilikka mana shunday katyollarni ishonchlarini taklif etgan bo'lamiz. Bo'lmasa boshladik. Sotuv bo'yicha chempion, o'rnatish bo'yicha ham chempion va O'zbekistonda 7000 dan ortiq o'rnatgan Mirzohidjon. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshi. Qalaysizmi aka? Mirzohidjon ham Sardoriz kayfiyat 100 bo'lganda o'zimizda bloger, bularni o'zlarini kanallari ham bor. Pastda qoldiramiz. O'tib, u yerda har bitta katyolni o'rnatilgani va undan tashqari ishlatib, qanday yonishlarini ko'rsatib berganlar kanallarda va o'zimni ham shaxsan tanishlarimga, o'zimizning Mingbuloqdagi akalarimizga mana shu yerda tavsiya qilganman va kelib turib, mana shu yerdan olib juda zo'r foydalanishdi. Rahmat avvalambor obunachilarimiz bilan. Assalomu alaykum Sardor Uskanovni hurmatli tomoshabinlar. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida 2018-yildan beri gazlashtirilmagan hududlar uchun ko'mirli katyol ishlab chiqaramiz. Bu ko'mirli katyollarimiz bitta zapravkasida eng kami 12 soatdan 18 soatgacha yonadi bitta ko'mir zapravkasida. Shomda bitta zapravka qilasiz, vaqtingiz bo'lsa ertalab yoki bo'lsam abedda zapravka qilasiz. Mana shu katyollarimiz. Mana shu katyollar. Ishonchdan o'tgan, tekshirib ko'rilgan, ustanovka qilingan, egalariga yoqqan, o'tsivlari bor, hammasi o'zlarining kanallarida qo'yilgan. Hozir bu yerda ko'rib o'tadigan bo'lsak, sizlarga to'liq obzorini qilamiz. Necha kilovatdan boshlab qanchagacha bu yerda katyollarimiz bor va qanday turdagi ular haqida va bundagi xatolarni hozir sizlarga videoni davomida to'g'rilab o'tib ketamiz. Xo'p, qaysidan boshlaymiz Mirzohidjon? Aka, biz 2018-yildan beri katyollar ishlab chiqaramiz. Xonadonlarga 100 kvadratdan 3000 kvadratgacha zonalarga, 1 sotukdan tepasalarga, 20 sotukgacha maksimalni katyollar ishlab chiqaramiz. Kilovati 10 kilovatdan 300 kilovatgacha
Katollarimizga, o'zim ishlab chiqargan katollarga 100% garantiya beramiz. Va joylariga dastavka qilib beramiz. U xonadongacha bo'ladimi? Qanday bo'ladi? Qanday tartibda? Kelishgan holda endi aka. Masalan, iloj boricha xonadonlargacha qilib beryapmiz. Katta 20 tonnali Isuzu'larda, masalan, kichkina ko'chalarga yo'lda kiralmayapti. Shuning uchun shahar markazlariga iloji boricha xonadonlargacha qilib beryapmiz. Yo'g'i, endi kelishuv asosida qo'ng'iroq qiladigan bo'lsalaring bo'ldi. Xo'p, qaysi navzorimizni boshlaymiz? Bunda qisqacha nimalari bor? Bular haqida qanday ustunliklar bor? Ular bir tushuntirib bersangiz. Biz vertikal gariniya tepadan yonuvchi katollar ishlab chiqaramiz, hamma katollarimiz. Hamma shunday-ya, tepadan yonuvchi sizniki. Bizda 2 xil katol bor. Atrofi bez utuplitel. Bular uchun bitta alohida katolxona qilinadi. Deylik, qozonxona qo'ysa, utuplitel sizini olsangiz bo'ladi. Endi yo'q, meniki tashqarida bo'ladi deysa-chi? Tashqarida bo'ladi deysa, mana o'sha xudo xolasa zavodga birma-bir qilib katollar ishlab chiqaryapmiz. Atrofi polniy izolyatsiya aka. Stiklovatadan, a? Bunga ham bitta e'tibor berasiz. Oddiy tunuka bas. Bru 8 lik katolni o'zining lisi mana. Hech qanaqa egilim ham ketmaydi aka. Hatto ichida atendi qo'pol qilib urib berdim, mana egilgan yo'q. Qat bo'lmasa hali. O'sha bo'lgan bo'lsa. Eshiklari ham polniy vodiy, noy qarang, mana shu yerdan ko'pchilik katollarimizni shlang ulanadi shu yerdagi. Shlangki nima deylar? Mana shu yerda o't yonganda mana shu yerga urib beradi o'tni. Mana shu yerdan 3 kilovat bateriya qiladi. Kerak bo'lsa bitta ikkita xonani istadi mana shu eshigi ham, podachiga. Mana shunaqa shlanglar ulanadi. Xohlovchilar uchun shunaqa qilib beramiz, xohlovchilar uchun suvsiz qilib beramiz. Suvsiz ham qilib beriladi. Men yoshligimda ko'rgan edim Mirzohidjon, katolimiz endi izolyatsiya bo'lmagan edi. O'zimiz stiklovatani yopishtirib qo'ygan edik. Hali qaloni bo'ladi, ko'sh ishlari. Va mana turbaga dadamlar mana bu yerdan suv chiqib ketadi-ku. Shu chiqadigan joyini endi bizniki paravoy bo'lganligini hisobiga mana shu yerdan bitta katta turbani kiydirib, ichiga o'zini turbasini qo'ydirib, mana buni yopishtirib olganlar. Eng tepadan u yoqqa qarab ketadigan qilganlar. Xuddi o'sha variantni просто mana bu yerdagi issiqni o'zida, mana yerda olov yonganda bu yoqqa zarba bo'ladi-ku. Shu issiqdan ham ekonom variantida foydalanish uchun, effektini ko'paytirish uchun mana shu variant qo'llanilgan deb o'ylayapman. Shunday aka. Xo'p, demak, izolyatsiyali katolimiz. Izolyatsiyasiga oddiy katolimiz 30 kilovatligi 7 million 800 ming bo'lsa, mana shu bez utuplitili. Bunga 1 million 200 ming so'm qo'shilib qoladi utuplitiliga. Utuplitiliga. Shuning uchun 1 million 200 ming so'm qimmat aka. Katollarimizga nomiki katol xonadonlar uchun qo'yiladi. Masalan, o'zimizning mashinalarda ham Tikodan tortib Malibugacha mashina deyiladi aka. Albatta. Katolda ham eng hali qachag'ini ham nomi katol, eng zo'rini ham nomi katolda. Shuning uchun katol olishda klientlar bitta narsasiga ahamiyat berasizlar. Bu 8 millionlik katol bo'lsa, klientlar bitta joyda 4 million ekan deb olib ketishyapti. Xuddi shunga o'xshagan obyomdagilisi. Bu bilan bir xil aka. Buni lisiga kelsak, 3 mm lista qilinadi. Qorozga qo'yib ko'rsangiz, 30 kilovatlik katolimiz 216 kilo chiqadi. Yo'q-ku. 216 kilo tarozga bemalol tortib ko'raverasizlar. 4 millionlik katolni qo'ysalar, javob beraman 110 yo 120 kilo chiqadi. Demak, listlari yuqqa. Yuqqa. Turishi bir xil aka, ajratalmaysiz. Mana shu turishiga ketaveradi, lekin listlari yuqqa bo'lganligini hisobiga uni kilogrammi oz chiqadi. 8 yil ishlasa, yuqqa list bo'lgandan keyin ishlasa 2 yil ishlaydi aka. Yo'q-a. Shunda e'tibor berib qo'yasiz aka. Katollarimizni eshiklari polniy ligrovshni, mashinalarga ham ahamiyat berasizlar. Qolgan katollarda tekis bo'lib, listni o'ziga valid qilib qo'yiladi. Bu mana gayka bolt bilan polniy eshiklari mana aqa-baqa borib keladi, xullas. Ligrovshni eshiklar alohida hamma yo'g'iga e'tibor berilgan aka. Har tomonlama mana ko'radigan bo'lsalaring, izolyatsiyalari qilingan. Xo'p, bularimiz demak, bu necha kvadrat metrli xonadonlarga tavsiya etiladi? 300 kvadratgacha. 180 dan 300 kvadratgacha qo'ysiz bo'ladi. Ya'ni 3 xona, 4 xonadan boshlab, 3 xonaga aka bu kattalik qiladi. 3 xonaga bizning eng kichkina 100 kvadratlik, 10 kilovatlik katolimiz bor mana. O'shani ukasi. Ha, ukasi. Kichkina. Razmerlari u 35 kilo olsa, bu 25 kilo oladi. Ikkita xonadondan boshlanadi. Ikkita xonaga qo'ysiz bo'ladi. Ha, ikkita xonaga radiatorga moslab turib, qo'ysa bo'ladi. Eng kichkina, kichkintoy katolimiz.
Bu aka standart kotelimiz ataladi, standart nomi. Bitta zapravkasi bilan 12 soatdan 18 soatgacha yetadi. Ko'mirni holatiga kelib chiqib, a? Ko'mirni endi aka chetini ham zo'r qildingiz gapirib. Buni ko'pchilik olgan, masalan, ikkita xonadonga bersak, xonadon bir xil, kvadrati ham bir xil. Kimdadir 12 soat yonsa, kimdadir 6 soat yonyapti. Sabab 12 soat, 6 soat, 6 soat. Buni standart bo'yicha xonadon qurilgan bo'lsa, atrof utuplyonni kvadratlari, romlari akfa bo'lib, pateriya bo'lmasa, keyin sistema ham zo'r bo'lsa, hali ustasiga ham bog'liqdi. Sistema zo'r bo'lsa, ko'mir sifati zo'r bo'lsa, aytilgan soatni yoqadi. Lekin shu utechka, putechka, skvaznoy xonadon, keyin bitta ustalar radiatorda 400 ming so'mga o'rnatsa, qaysidir usta 200 mingga o'rnatyapti-da, tembarama orzoniga. Sistemani chayib qo'yapti aka. O'sha bizi kotel shuncha soat yonmadi deyilganda, biz garantiya beryapmiz-da. Borib tekshirganimizda o'sha xonadonni sistemasi vabshe chatar. Yo, usta zo'r qilyapti. Kotellar yaxshi ishlamayapti. Yo'q, biz borib tekshirdik. Yo'q, qolganlarda xuddi shunday fikr bo'ladi. Usta zo'r qilyapti, lekin kotel yaxshi ishlamayapti deb o'ylashadi. Biz o'zimiz usta top berib, o'zi radiatorlar hali boshqa bemontaj edi, nima deydi? Boshqatdan qilib berdik. Rahmat aytib ketdi. Sistemaga ham bog'liq buni. Albatta. Buni aylanish jihatini, har bir narsani e'tibor qaratishga. Keyin bularda mana bu yerda gradislarni o'lchab qo'yish imkoniyatlari bor. Uni siz o'zingiz tanlaysiz. Avtomatik kotellar aka. Polniy sistemani mana pastda tochkasi bor. 40 ga qo'ysangiz, polniy sistemada suv 40 bo'ladi. 80 ga qo'ysangiz, 80 ga borib ventilyatorda o'chiradi avtomatik. O'zi o'chiradi va shuni hisobiga ekonom bo'ladi. Tanlagan gradisga borganda o'zi o'chadi. Mana 2024-yilda yangi plus nomli bir sutkada bitta zapravka qilish uchun mana kotellar yaratib qo'ydik. Bu bir marta zapravka qilasiz xolasmi buni? Bir marta zapravka qilinadi. Mana shu yerdan 20 kilovatlik kotelimiz. Xullas 50 kilo ko'mir solasiz. Bir sutkadan keyin kelib yana 50 kilo ko'mir solasiz. Imkoni boricha Qozog'iston ko'mirlarini yoki Qirg'izistonda ko'mirlarini tavsiya etamiz. Qirg'izistonda ko'mir so'liqda belolma kaloriyasi baland, o'sha kotellar zo'r aka. Zo'r yonadi. Shuni hisobiga sizlarga tavsiya etib qolamiz. Ko'mirni hozir olib qo'ysalar, menimcha ham arzon tushadi. Shunga bekorga aytishmagandi, qish g'amini yozda edi. O'tinlaringni, ko'mirlaringni olib qo'ysalaring, shu orqali sizlar ertaga qishga qo'rqmasdan chiqishlaring mumkin bo'ladi. Endi yozda misol uchun pul bari bo'ladi ko'pchilikda. Shu paytda olib qo'ysa maslahatimiz bu. Xo'p, bu yoqda endi ko'radigan bo'lsangiz, kattalarimiz bor. Mana hozir zavodskoylarga ham o'tamiz. Endi ular boshqacha ishlangan. Ulardan ko'rsatamiz. Xohlovchilar uchun o'sha bizda hali klientlar bor-da, bizga zavodskoy kotel bormi deganlar uchun zavoddan ham kotelni olib kelib qo'yganmiz. Novosibirda kotellari, Cooper kotellar. Cooperlar. Xo'p, rasmlarda ko'radigan bo'lsalaring, mana yonish jihatlari qanday? Qanday yonadi? Bular qayerlariga issiqlikni o'tkazadi? Barchasi mana ko'rsatib qo'yilgan. Demak, bu yerda yana mobodo qo'shimcha sifatida aytib o'tib ketyapman. Telefon qilib ma'lumot olishlaring mumkin. To'g'ri maslahatlarni berishingiz mumkin bemalol. O'sha YouTube da Katyoluz nomi bor. O'sha kirsalaring har bir katyolni ishlash obzori, har kungi yangi narxlari tashlab borilib, dastavkalargacha qanaqa xonadonlar ishlayapti? Xatlarga dastavka qilib berilyapti, hammasi bor. Shu bafurcha videosi bularni. Xo'p, buni qarang, elektronnisi bor ekan, mana bu varianti bor ekan. Aka, bu katyollar umuman tok yo'q joyda ishlayveradi. Buni umuman kerak emas. Bularga tok kerak. Unga tok kerak. Bu yerda aka 8 xil katyol bor. Eng arzoni 6,5 milliondan boshlab, eng kattasi 15 milliongacha. 6,5 million bilan 15 millionning orasida nima farqi bor? Qanaqa kotellar, qaysi biri yaxshi deganlar uchun imkoniyatiga qarab sotib olish o'radi. 6,5 millionlik kotellarimiz 8 soatgacha ishlaydi. Bitta zapravkasi bilan, bitta ko'mir zapravkasi bilan. Necha kvadrat metrda ishlaydi? 150 kvadrat. 150 kvadrat metrdan boshlanib, u yog'i 450. 450. 450 gacha. 15 millionlik qanaqa kotel desalar, mana mana shu 15 millionlik kotel. Bitta ko'mir zapravkasi bilan 1,5 sutkagacha yonadi. 1,5 sutkagacha. Shunaqa. Voy, molodes. 6,5 million bilan 15 millionning orasidagi farq shu. Agar
bir 8 millionlik 9 millionlik katol kerak desalar, mana 12 soat yonadi yoni bor ekan bu yerda. Mana bu yerda Tuffet Pro degan bitta zapravkas bilan 12 soat yonadi. Bu katolimiz 16 kilovatt garantiyalari ham bor ekan. 4 yil garantiyaga ega, ichlari shunaqa. Mana ich shakllari xuddi mana shunaqa bo'ladi. Bir sutka yonadigan katol kerak. Bir sutka desalar, mana mana shu Cooper Expert degan katolimiz bitta zapravkas bilan 1 soat bir sutka yonadi. Bular toksiz, ha? Toksiz, aka. Toksiz. Tokli variantni olsa-yu, ertaga tok o'chib qolsa, yoniga qandaydir bir inverterimi, bir biror narsa qo'yib yuborsa bo'ladimi? Aka, endi hozir qarang, hamma joyda tok o'tsa ham, aha, 1 soat, 2 soatda ishlayapti. Shunaqa. Bu katollar, masalan, Cooper Pro Turbo katollarimiz, o'zining tepasi miyasi bor, ventilyatori bor. Aha. Mashinalar tokka ishlaydi. Mobodo tok o'chib qolsa-ki, ana tayda kul oladigan joyi bor-ku. Ho'p. Tizcha ochib qo'yas. O'zi dimoxod tortib ishlayveradi. Lekin qaynab ketmasligiga qarab turasizlar. Ochib qo'yganda e'tibor qarab turiladi. Agar qaynab ketsa, kelib turib, yana shart bekitib qo'yasizlar, aka. Ha. Demak, shuni qo'ygandan keyin tepaga obязательно baklarni qo'yishingiz kerak. Qaynaganda bakka chiqib, u yerda oborot bo'lishi uchun. Xo'p, ko'ryapsizlarmi? Ahamiyat beriladigan joyi ko'p. Kerak bo'lsa, hozir mana bundan buyog'iga yoz, ko'pchilik ustalarimiz, sanchenik ustalarimiz bo'sh bo'lishadi-da, ancha. Sanchenik ustalarimiz bo'sh. Sal arzonroq ham ishlatsangiz bo'ladi. Oldingidek hali qishda срочный kelardi, siz 400 ming bo'ladi deb turgan bo'lsa, hozir misol uchun ko'ndirib, obyomim katta, chiroyli qilib berasan desangiz, bo'ldi deydi. Hozir kun o'tsinga ham bo'lib turadiganlar bor, chunki ish ko'plar ham ko'p, to'g'ri-yu, lekin baribir ularda hali komanda ko'pda. Komanda ko'p, mana bizning o'zimiz Buyuqbuloqda ham bor. 5 ta, 6 tagacha komandalari bor. Bittasi oyoqda, bittasi bu yoqda, ashunaqa qilib yurishadi. Qolgan misol uchun bitta komanda bo'sh turgan bo'lsa, yengilroq bo'lsa ham qilib beramiz deyishadi-da. Aka, biz bu katollarni klientlarga sotyapmiz-ku. O'sha qishda telefon qilishadi-da, isitmayapti deyishadi. Biz borib katolni asosiy vazifasi xonadonni isitish emas. Faqat suvni qaynatib berish. Suvni qaynatib beradi. Naryadi sistema zo'r bo'lsa 90 gradus radiatorga suv kirib tursa, agar 90 o'sha suvni qaynatalmasa katoldan bo'ladi. Katol qaynab turib, sistema istalmayotgan bo'lsa sistemadan bo'ladi. Shuning uchun biz vodiy bo'lib o'zimizda santexnik brigadamiz tuzib qo'yganmiz. Ha, bora sizlarda. Katolni olib borib, sistemasini ham o'zi qilib beradi. O'zi aniqa berishadi. Agar shunda xonadon qishda isitmasa, sistemani ham o'zimiz qilganmiz. Qaytaraman olib o'rasta. Katolni ham o'zimiz qilganmiz. Shuning ustiga javob beramiz, aka. Ana akalar, mana bundaqangi variant ham bor. Keyin santexnik brigadamiz, xolasiz o'zi vaqtingiz yo'q, isitish tizimiga radiator, turba, hamma narsani o'zlari komplekt olib borib, ustanovka ham qilib berishadi. Prosislarni berishadi, shuni shunda to'lasangiz bo'ldi bo'ladi, to'g'rimi? Ularga borib o'lchaymiz, qancha pul ketar ekan deb, shuncha imkoniyatlari bo'lsa qildirishadi. Lekin u zapchaslarni, radiatorlarni o'zlari magazinga olib bersa ham qilib beraveradi. Farqi yo'q, bo'laveradi. Usta haqini berilsa bo'ldi. Demak, bu yerda ko'radigan bo'lsak, hozir bu yerdagi, demak, katollarimizni ranglardan qarab ajrata olamizmi yoki bu yerda hammasaligi urilganmi? Aka, oldi, mana shu rang deyapsiz, nimasi? Ranglarida qarang, misol uchun mana 250 kvadrat metrli 300 kvadrat metrli qilib ajratamizmi? Rangida farqi yo'q. Xolasiz qora, xolasiz qizil qilib beramiz. Yo'q, ba'zilar borda ranglari men qizil ko'rganman, qizil kelsin deganlar bor. Shuni o'cha aytib o'tib ketyapman, akalar. Shunisiga mana, mana bu yerda qaranglar. Mana ikkalasi bir xilmi? Hozir yo'q. Ha, mana bilan mana bir xilmi? Yo'q, bu 15 kvadratli, bu 100 kvadratli. Ha, shuning uchun ranglarini ham hali e'tibor qarataylikmi demoqchiman-da. 3 xil rang bor. Aha. Kimgadir qizil qilib beramiz, kimgadir mokri mana, mana shu mokri, kimgadir qora. Keyin katolga zakaz berayotganda bizda mana bildilar, ham zavodskoy katol bor, ham o'zimiz ishlab chiqargan. Katol zakaz qilyatib, zavodskoymi, bizda ham bo'ldi-da. Zavodskoy so'raganlarga o'zimizkini jo'natib qo'ydik. O'zimizga so'raganlarga zavodskoyni jo'natib qo'ydik. Haligi 8 millionlik katolingiz bor, o'shundan jo'natib yuboring deyishyapti. Shuning uchun zakaz qilayotganda zavod ili o'zimiz ishlab chiqargan deb aytib qo'yinglar. Biz aka, minutiga 4 ta odam bilan gaplashamiz, shunaqa bo'lib ketyapti. Yana bitta narsa, akalar, sizlar bemalol aytayapman-ku, katol uziga o'tib, pastasini qoldiramiz.
uyerga o'tib, har birini erinmasdan imkon bo'lsa, kerak bo'lsa bir kuningiz vaqtingizni ajratib, chunki buni bir marta o'rnatganingizdan keyin ertaga yanimda bo'shatib oladigan narsa emasda. Qancha pul sarflayapsiz axir? Uni ko'rib chiqib, xarakteristikasini o'rganib chiqib, hamma tomonlama o'rganib chiqqaningizdan keyin, keyin zakaz beradigan bo'lsangiz, har birini nomlarini, misol uchun Mega, Expert, boshqa Turbo, Pro deb turib nomlari berilgan. Mavoda zavodski. A bulardikini kilovatlariga qarab turib, kvadrat metriga qarab turib ajratilgan. Shuni bemalol tanlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, yangiliklarimiz juda ko'p. Mana sizlarga Mirzoxidjon ana shularni birga bir qilib turib, lyuks ko'pga qilib, faqat listlarini qalin qilib turib, mana shu variantda chiqaryaptilar. Endi bular tekshiruvdan o'tgan, sinovlardan o'tgan. Shuni hisobiga biz sizlarga qo'rqmasdan Mirzoxidjonni mana tavsiya etyapmiz. Katol olishda aka yana bitta klientlarga katol KPD degan narsa bor-da aka. Nomi hali aytib o'tdim katol, lekin bunkerga ko'mir tashlayapsiz. Bu ko'mir tashlaysizmi, o'tin tashlaysizmi? Ko'mirni, o'tinni issiqligini qanchalik o'zida olib qolyapti katol. Bu KPD dedi, shuning uchun mana kelingda aka, mana shu orqa teplan menligini ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu yerdan o't chiqdi aka, 1 metr pastga tushadi. 1 metr tepaga chiqadi. 1 metr pastga tushib, xullas 4 metr ilon ozi bo'lib chiqib ketadi. Mana shu yerdan o't. Mana shu teplan menni tushdim ham chiqmasa ekanda, o'zimda qarasangiz, olib qolar ekan hamma yo'lda. Ha, shunday aka, hamma 90% issiqlikda olib qoladi aka. Katol nomi katol, lekin katolning KPD-si zo'r bo'lsa, kam rasxod bo'laveradi. Tushunarli. Demak, yana bitta narsa, bundan ancha yillar oldin biz Mirzoxidjonlarni sexlaridan syomka qilganmiz. Va u yerda doskada chizib, qanday aylanyapti, qanday yonyapti, jarayoni qanday ketadi degan videolarni qilganmiz. Va shu orqali siz uni ham ko'rsangiz bo'ladi, xohlasangiz kanalimizda turibdi. 3 yilmi, 4 yil bo'ldi? 3 yildan o'tdi. 3 yildan o'tdi, 4 yil bo'lib qoldi. Ushbu videoni ham ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, mana bularni o'zidan katolizga o'tib turib, tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Qanaqa yonyapti, jarayonlar qanday bo'lyapti? Ular haqida to'lig'icha bo'lishamiz. Xohlasa aka, mana katolni reklama qilib ketyapmiz. Ko'pchilik kommentariy yozishi mumkin-da. O'sha katolni rasxotiga sizlar 12 soat, 13 soatga 30 kilo yoqadi deb aytgansizlar, lekin 5 soatga, lekin biz sutkasiga 300 kvadratga 50 kilo aytsa 100 kilo yoqayotgan xonadonlar bor. Lekin o'sha xonadonlarni borib sistemasini o'rnatib berganmiz, keyin qanaqa ko'mir yonishini ham aytib berganmiz. O'shandan keyin rasxoti ozaygan. Lekin nima tavsiya berasiz shunaqa anga akalarimizga, mana shunaqa angalarga? Aka, bitta radiatorni zo'r katol olishgan. Xo'p, mayli. Istiyapti ham deylik, u yog'iga endi. Rasxoti ko'p. Ha. Rasxoti ko'p. 200 ming so'mlik ustalarga uchib, radiatorni, bitta radiatorni 200 minglik ustalarga 400 ming qilsa ham o'zini professional brigadasi, o'sha santexnik brigadasiga qildiradi. Ishiga javob beradiga. Ishiga javob beradi. Ya bitta narsa, sistemada suv, masalan, katol betta bo'lsa, xonadoni aka 20 metr nari yoqdi. O'rtada batareya bo'lyapti. Batareya bo'lyapti, iloji bo'lsa izolyatsiya qilish kerak uni. Izolyatsiya qilish kerak. Izolyatsiya qilsa ham bo'lmaydi aka. Bari uzoqda masofa. Xonadonni oldiga katol o'rnatib, padachi, kotej sifat ularga o'xshab, tez-tez borib kelsin, bo'ldi. Kimdir aka turbani ana shu ulab olib ketadi-da. Katolga yana sovuq suv qaytib kelaveradi, uzoqlash. Shuning uchun shunda xullas ko'p rasxot qoladi. Rasxot ko'payib ketadi. Imkon boricha yaqinroqqa bir qozonxona qilishingizni va shu tariqa katolni shu yerga o'rnatishingizni imkon bo'lsa yopiq pomeshchenie qilib bering, sababiki yopiq bo'ladigan bo'lsa ham ko'mirlaringiz quruq turadi, ham o'tinlaringiz va ham katolingiz ertaga zanglamaydi, boshqa bo'lmaydi. Shuni hisobiga sizda ham issiqlikni o'zida ushlab qoladi, xona ham issiq qayta turganda tezroq i rasxotingiz kamayadi. Shuning uchun qachabi bir gips blokdan bo'lsa ham bunday bir yopiq joy qilib qo'ying. Maslahatim. Katollarimizga garantiya beramiz aka. O'sha rasxotlari, masalan, 5 ta uyga kvadrati bir xil, 5 ta katol bersangiz, hammasi bir xil ishlamaydi. Hammasi standart bo'yicha, sistemasi ham standart bo'yicha qilingan bo'lsa, bu xolasa katollardan shikoyat bo'lmaydi aka. Gap so'z yo'q. Demak, siz olishingiz mumkin teplitsalarga va katta-katta inshootlarga to'lov usullari
Kola usulları ki nakd plastik ketaveradi. Aha. Keyin zakazni ham qanaqa zakaz berishni ham aytib o'tib ketaylik. Boshqa viloyatda bo'lsangiz, sizga plastik tashab beramiz. 1 million 2 million avans tashlaysiz, qolganini zakotlar yetib borgandan keyin shopirimizga berib yuborasiz. Surxondaryo, Qashqadaryoga kargodan jo'natamiz aka, dokumentlarni. Ular to'lovi oldindan bo'ladi. Xorazm, Buxoro, Jizzax, Samarqand, Vodiy, Toshkent avans tashlaydi, to'lovni shopirdan berib yuborishadi. Tushunarli. Demak, ishonchli, bemalol mana Mirzohidjon shuncha yildan beri shu ish bilan shug'ullanib kelyaptilar. Va sizlarga ham kachollaridan ham ishlashidan boshqasidan garantiyalar berishadi va to'lovlarni oldindan qilib bemalol qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'tgan yili hozir aprel oyida video olyapmiz aka, hozir kachollarimiz hammasidan tayyor bor. O'tgan yili sentyabrda 2 oylik navbat bo'lgan, shuning uchun hozir ehtiyotlarni qilib qo'yinglar. Shuni uchun aytyapmiz, qish g'amini yozda edi. Xudo xohlasa aka. Rossiyadan kelgan kachollarimizni bitta ko'raylik. Chim Mirzohidjon? Rossiyadan shu holatda keladi aka. Ach, pakovkada? Pakovkada mana shu holatda. Chang bosib yotibdi. Ochamiz. Zavodlari etiketkalari urilgan. Himoyada keladi. Panel deyiladimi, nima deydi? Aha. Yo'q, buni ichida yana panel bormi? Ana. Avurardim. Tez-tez ochish uchun. Panellar ham yonga qolar ekanda, ha? Vo mana. Demak, bu Cooper Pro'imiz, ha? Cooper Pro. Yangi holatda, mana shu holatda zavoddan keladi. Demak, bularni hamma o'zini zapchaslari ichida bo'lar ekanda, ha? Mana qozonlari, kerakli narsalari. Bu manadagi haligisi havo chiqaradiganimi? Ruchkalari maxsus. Zavod aka o'zi olib chiqib ishlatadi. Mana, mana bu yerga kirgiziladi. Hammasi komplektda. Uni holatiga qarab turib belgilasa bo'laveradi haligi gradusiga. Dokumentatsiyasi aka. O'o. Bunda haqiqiymi, haqiqiy basmi, mana shu yerdan o'zini anaqasi bor, nima dedi? Shtrik QR kodi. Kodi bor, mana shuni tepalar rudi programmasi qilib, mana shuni olsangiz, haqiqiymi, haqiqiy basmi tekshirib olsa bo'laveradi. Tozalash uchun kerak bo'lgan mana cho'plari. Oho, bu shuni olish uchun yashikasi alohida. Mana uni qaranglar, mana. Zavodsku o'ziniki. Bemalol ichlarini tozalashga, mana shunaqangi qilish uchun sizga mana tayyor. Bunaqasi mana mobodo xohlaganlar bo'lsa, aynaqasidan, novinkasidan. Mana shu upakovka holatda ham jo'natib yuboramizmi? Prosta ochilgan xolos, ha? Yaqinroq keling. Mana polni pakovkada aka. Polni. Hammasi. Katullar, keyin mana bu tomonda ham bor. Bu tomonda ham bor mana. Bu shirkatdan tushmagan. Ha, mana kattalar mana bunday keladi, ha? Kattalari buna. Kattalari mana bunday holatda kelar ekan. Yo'lni bo'yida. Salafanga o'ralgan. Mana. Yo'llarni qabul qilib olyatib, qabul qilib olamiz. Ko'rib olib, qabul qilib, bemalol keyin mana ishonch hosil qilishlari mumkin bo'ladi. Endi zavod bo'lgandan keyin garantiyalarini beradi. Siz mana shu orqali mana zavod sko'ylarda olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kartonlarga garantiya qanaqa desiz, o'sha 3 yil 4 yil ichida bironta joydan kesilib qolmasligi uchun garantiya beramiz. Endi hali muzda qolib ketsa-chi? Muzda qolsa bo'ldi aka. Unga garantiya berilmaydi, to'g'rimi? Garantiya berilmaydi, lekin qanaqa qilib remont qilishni o'rgatamiz. O'rgatasiz. O'rgatamiz. Ana.